Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Dushanbe TV kanali va sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbor. Azizlarim, anchadan beri video chiqara olmadim. Bir qarindoshimni og'aynimnikiga hasharga, ya'ni bir uydagi ishiga yordamlashish uchun kelgan edim. Ya'ni ochiqchasiga aytadigan bo'lsam, o'zimizni jaydarcha tilda aytganda shu hovlisida joylashgan yerdan nuldan ya'ni nuldan bir so'msiz yerda o'zini kovlagan holda yerda o'zidan chiqqan tuproqni o'ziga g'ishq quyib shu tualetni imoratini jasadini ko'tarib uni kirishasini yopib berishgacha bo'lgan jarayonda ishtirok etish uchun ya'ni bu ishni boshqarish uchun boshidan oxirgacha o'zim bosh tosh bo'lish uchun bosh usta bo'lib ishlash uchun kelganman albatta savob uchun yordam uchun. Azobnachilar, mana ko'rib turibsizlar, g'ishq quyish uchun kerakli bo'lgan mana 400 litrlik sig'imga ega bo'lgan temir bochka. Buni bizlar suv zaxirasini ishlaymiz. Ya'ni bundan ishlatamiz, kamaysa yana shlangalarni to'ldiramiz. Bu yerdan g'altak bilan chiqaramiz. Mana g'altak kerak bo'ladigan. G'ishq quyishimizga kerak bo'ladigan ikkita g'altak. Mana bu qolqimiz. Bu qolqimiz eni podyomi 10 santimetr, eni ise 25 santimetr, uzunligi ise 40 santimetr. Hozirda ko'pchilik g'ishq quyuvchilar eslatib o'tib ketaman, podyomini 10 deb 11 deb sotishadi, lekin podyomi aslida 8-9 ga mo'ljallangan, u vaqt kam bo'ladi. Eni ise 24 deydi, 24 dan chiqmaydi, 23 santimetr chiqadi o'lchib ko'rishimiz mumkin darajada qurilgan g'ishqni. Uzunligi neyse 38 deydi, 38 ham chiqmaydi. Bazı birlari 36, 37 ga bora 38 ga bormaydi, lekin 100%. Daj bir xillar 35 santimetr gacha keladi. Bu esa standart 25, eni uzunligi 40, podyomi 10. Ektalib qolib. Hop, satil kerak bo'ladi albatta. Qolipni suvlab turish uchun shtobi va yopishib qolmasligi uchun. Mana az obunachilarim, bugungi kechki soat taxminan soat 5'lardan keyingi ish uchun ko'p qo'yilgan loy. Ya'ni deta bunu minimum 1 soat, 1 yarim soatlar ichida tinchitib qo'yamiz. Xudo xohlasa bir o'zim emas, jiyanim bilan albatta. Bundan taxminan 60'da ko'pi bilan 65 dona ish chiqadi mana shu qolib razmildagi 60'da ya 65 dona g'ishq chiqadi. Eslatib o'taman, hozirgi paytda bitta xom blok g'ishqi narxi 1300 so'm joyida, ortib berishidan tashqari. Albatta o'zingiz uy sharoitida g'ishq quyganingiz sizga ancha arzon tushadi. 60'da g'ishqingizni 1300 so'mdan hisoblasangiz ham maoshim pulisiz, ortib beradigan bolalarga ketadigan xarajatlarsiz ro'no 80 ming so'm tejagan bo'lasiz. Agar moshin puli ortib beradigan gruzchikollar hisoblasangiz, indamay anchaga borib qolasiz. Mana ko'rib turibsiz. Yaqinroq kelib olaver. Mana o'z qo'limdan qilgan hojatxona. Endi bu ancha katta bo'lib ketgan hojatxona. Buni hozir eni bilan uzunligi pashti bir xil bo'lgan 255 santimetr bo'lgan bu burchakdan bu burchakgacha. Xo'p, tualetni hojatxonani hamdagini kichroq qilganman. Biri 60 ga, biri 40 qilganman. Endi chuqurligini esa 2,5 metr qilganman. Bu degani oilada agar 4-5 kishi bo'lsa, indamay kami 10-12 yilga yetadi degan gap. Ekonom variant, mana ko'rib turibsizlar, bez fundament betonsiz, mana o'zimizda eski rossiyski pishig'ishlardan 3 qator tergan holatda poydevor qildim. Albatta buni ustidan meni hisob kitobim bo'yicha 280 ta 290 ta grubo gavare 300 dona g'ish ketadi. Obshiy hojatxonani, tualetni, jasadni ko'tarish uchun krishagacha bo'lgan jarayon. Xo'p. Yaqinroq o'tib ketsa. Buni o'zlaringiz tushungandirsizlar. Pastga qarab. Oyoq qo'yiladigan joylar mana Yevropa standartlariga asoslangan aytib qo'yay, yana bir marta qaytaraman.
hazil hazil kulgu bilan Yevropa standartlariga asoslangan tayangan holda ko'rib turibsizlar. Hojatxona qilingan. Bu teshik nima deyotgandir sizlar? Bu teshik dimoxod uchun. Ya'ni kim yillar mobaynida hojatxona tug'ilganidan so'ng albatta eski hojatxonalar sasishni boshlaydi. O'shaning uchun hozirgi paytlarda odamlar kallasi ishlagan holda bittadan dimoxod chiqarib krishasiga qo'yib tepaga. Yomon hidlar chiqib ketish uchun. Xo'p. Aziz obunachilarim, xullas kalam, bismillah deb turib inshaalloh ishni boshlab olamiz degan iloji boricha shu ishni prosesini ko'rsatishga harakat qilaman sizlar bilan. Bizdan uzoqlashmangiz. Azizlarim, ish jarayoni ketdi. Avvalambor Indiana Jones shlyapasidan kiyib olamiz. Ham quyoshdan hozir ozroq bulutib qoldi, oz quyosh chiqadi albatta, lekin va albatta loydan ham asraydi. Birinchi navbatda loyimizni sal bo'shatib olamiz. Men loyimni biroz odatda suyuqroq qilaman, shtobi qolib ishlab qolmasin uchun. Qo'llar aytishi mumkin, loyim suyuq bunaqa narsa deb turib, ko'pchilik somon qo'shib go'la qiladi. Yo'q. Men stilim boshqacha. Bismillah rahmon rahim. Xaltak üstüge albatta ya klonka ya ki bu misal xalta ilip çekelerden bağlı koyuş gerek. İşte bu layıda kötü arka ile etken fenki yapışıp kop gitmezsiniz üstüne xaltakken. Loy ish albatta og'ir. Boshqa ishlarga qaraganda ham loyda ishlovchi ustalar ham qimmatroqqa ishlashadi. Loyda ishlagandan keyin loy ishda albatta yaxshi ovqatlanish kerak. Pitaniya yaxshi bo'lish kerak, albatta. Yoki shirin choy yoki novoy choy. Ovqatda ham jelatinli suyuq emas, quyuqrog'idan bo'lishi kerak. Taxminan bu videogacha bir haftalar bo'ldi video qo'ymaganimga. Inshaalloh Xudo xohlasa bu videoni joylaymiz YouTube kanalga. Videolarimiz yoqsa azizlarim videoga albatta like bosamiz. Like foydasi shundaki videoni reytingini ko'taradi, ya'ni pog'onaga yuqori pog'onaga ko'taradi. Albatta fikr mulohazalaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiringizlar bexijolat. Kimda qanaqa fikr? Inshaalloh albatta bittadan bitta shaxsan o'zim o'qiyman kommentariya. Bizga ketdik. Loyni ham ko'rdik. Albatta. Loyim suyuqroq bo'lgani uchun yopishib qoldi. Quyuq bo'lganda ham baribir yopishardi. Shu yerda bir narsani eslatib o'taman. Azob obunachilarim, qurilishga, ya'ni stroykaga
Kış olsun. Allah'ın yarattığı şu var. Stroyga qurilish ishlariga bo'lmaydi. Endi g'ish sotib olmaslik maqsadida o'zidan chiqqan tuproqni o'ziga g'ish qilib qo'yamiz. Aslida sal tuproqdan qilish kerak, esingizdan chiqmasin. Bizdan uzoqlashmang. Aziz obunachilarim, kunda kech bo'layotganini inobatga olgan holda soat hozir taxminan 6:30 bo'libdi. Qorong'i yo'qolib ketmaslik uchun sizlarga hozir o'sha bir martalik o'sha loydan g'ishga loyni urib g'ish chiqarib beraman hovuzdan. Keyingi proseslar albatta ularni sizlarga ko'rsata olmayman, chunki bu ish jarayonida yechimni ishlashimizga to'g'ri keladi. O'zlaringiz to'g'ri tushunasizlar. Yengillashgan holda, ya'ni cho'chiklarni kiyib yengillashgan holda bo'lmasa ketdik. Avvalambor hovuzni olib sulab olamiz. Altı sulab aldık ve yanımızda bir satır su almak olalım. İşte o da keyingi kalıplarda uğraştı. Yaparmak için. Bismillahirrahmanirrahim. Olmasa gittik. Agar loy sho'r bo'lsa, ishlar yorib ketadi. Buni albatta e'tiborga olish kerak. Odatda sariq tuproqlarning orasida sho'rlari kamroq uchraydi. Qora tuproqga kelsak, qora tuproq, ya'ni agrot hovlining tuprog'i sho'r bo'lmasa ham, ko'pincha g'ish quyganda yorib ketadi. Ya'ni ko'p yorib tushadi, bo'linib ham ketishi. Handaktagi loydan taxminan shu 60-65 ta uzoqdan maksimum 65 dona ish chiqadi. Bu kunlik har kuni bunaqa g'ish qiyish ishi bilan men shaxsan o'zim shug'ullanmayman. Endi odatda kerak bo'lsa qilamiz. Kerak bo'lmagan paytda bunaqa ishlarni qilmaymiz, boshqa ishlarni qilamiz. Endi YouTube uchun, kanal uchun maxsus real holda videoga olishga harakat qildim. Arzimagan videomizda, ijodimizda nasib baholaysizlar degan umiddamiz. Mana aziz obunachilarim, chiqqan g'ishni ko'rdilaringiz. Iloji boricha hozir moy tugagancha men mana shu video lavhani olib ko'rsatishga harakat qilaman sizlarga. Loyimni suyuq qilganimning sababidan yana bittasi tuproq bir-biriga yaxshi birikishi uchun asosan. Bu endi g'ish
sotish uchun emas, o'zimiz uchun, o'zimiz uchun bo'lgani uchun, qarindosh uchun bo'lgani uchun. Albatta. От души всем сердцем, чинком и нахуй. Artalik iki kalıp kışık et, yani iki kalıp degen bu degeni bir kalıp iki donu, iki kalıp yani iki donu buradan açık et. Bırak altlarımızdan dört donu tam bu kışı çıkmak. Xaridorlar ko'p chiqyapti. O'zini narxiga chiqmagani uchun bermayman. Birinchidan bu qimmatga sotish emas, albatta o'zini narxiga sotish uchun unchalik zarurat bo'lmagani uchun kutib turibman. Mana ikkinchi qolipimiz ham tayyor. Mana az obunachilari chiqarildi. Az obunachilarim, video yoqgan bo'lsa sizlarga videoga albatta bittadan like bosamiz, kommentariya qoldiramiz obязательно. Menga sizlarning fikrlaringiz muhim. Shaxsan o'zim bitta o'qib, hammasini ko'raman. Albatta aktiv obunachilarimdan kommentariyalar bo'lsa, bag'oyatda xursand bo'lardim. Inshaalloh shu kunlik video chiqarishga harakat qilaman, agar sharoit, imkoniyat shuni taqozo qilsa, to'g'ri kelib qolsa. Az obunachilarim, qimmatli vaqtlaringiz uchun rahmat. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gurshani TV kanali va sizlar bilan kanalimiz. Salom.